Hammaga salom. Hammaga salom. Bugun sizlar bilan yana Label Boys va bugun qayerda? Bunyodkorda bu imkoniyatlarni, sharoitlarni yaratib bergani uchun Mirzayev Ulug'bek akaga, Shuhrat akaga, Shoziz akaga va Akbar akaga juda ham kattakon rahmat, chunki bunaqa sharoitda hali hech kim YouTube'da futbol haqida video olmagan. Ularga kattakon rahmat. Karantin bo'lganiga qiynalgan oilalar ko'p, ularga moddiy yordam, oziq-ovqat yordam kerak. Biz 4 ta blogerlarni chaqirdik. Bizning komanda 4 ta blogerlar komandasi bo'ladi. Tutqizgan komanda borib yaxshi ishlar, yaxshi amallar qilib yordam beramiz. Biz o'ylaymizki, bu narsa bizga qanaqadir ma'no qo'shiladi bu qilgan ishlarimiz va kasbimizga. Juda mashhur vaynerlar Toshkentda hamma biladi. Toshkent emas, O'zbekiston hamma Instagram kirasizlar bo'ldi, sizlar o'rtasizlar. Ketdi, mana birinchisini ko'rasizlar. Sizlar bilan bugun tanimaysizlar buni Vandan Farhod. Ikkita savol. Birinchisi, O'zbekistonda Vandan bo'lish qanaqa? Katta hype, katta la'natlar, televideniyada, gazetada. Shu boshqa bir qanaqasi yo'q. Mazza bo'lsa kerak. Boshida mazza bo'ladi, keyin ko'tarib ketishgan paytda g'alati bo'ladi-da. Uydagilar gapirishmadimi? Anaqada intervyuda berdim, Mayfakda. Uydan haydab olishdi. Yo'g'i. Uydan haydab olishdi? Ha, kimniga qanaqa sovchilikka boramiz bu haydab olishdi. Qaytdingizmi ishqa? Bu yoqqa keldingizmi? Yo'q. 3 soatdan keyin o'zlari telefon chaqirib olgan. Gap. Ishlaydi-da, fevral edi u paytda. Lokomotiv, Paxtakor yoki Bunyodkor? Paxtakor. Nima? Qarang, chiqishchi, to'g'ri tarafda. Bolalar. Keyingi blogerimiz buni hamma taniydir. Alixon Timur. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bugun biz sizlarga arzimagan fintlar taronasini taqdim etmoqchimiz. Hozir olib футболу подпадал, блядь. Lemon House nima bo'ldi? Lemon House hech nima bo'lmadi, aksincha Lemon House ko'tarilyapti, ijod qilyapti, o'syapti, yaxshi bo'lyapti. Endi men просто chiqib ketdim. Biz kirsak bo'ladimi? Bo'ladi, конечно. O'zing kirib. Bemalol проходной двор. Har kuni kirib chiqyapti bolalar. Zerikkandan kirib chiqyapti. Buncha qoldi o'zi. Ana ikkinchi savol. Eng yaxshi ko'rgan jamoangiz? Eng yaxshi ko'rgan jamoam yoshligimdan beri Chelsiga balet qilaman. Adam bir marta Manchesterga balet qilganmi, voz kechib olganlarga sal qo'ygan. Lekin Shunaqa bo'lib qolgan. Shunaqa bo'lib turadi. Shunaqasi ham. Tugadi. Bugungi musobaqamizning shartlari birinchisi bu long shot, uzoqdan tepish. Ikkinchisi birga bir chiqadi g'alata bilan. Va uchinchisi penalti. Hamma 2 martadan tepadi. Menga o'zinglar ko'rsatinglar, chiqaring blogerlar. Birdan tep ekanlar. Bu yangi usul O'zbekiston. Ketdi, qani teping olga. Qani? Birinchi fabritkes. Aka, nochek blogerlar jamoasi. Oy! Uch ketdi-ku. So'rab beramiz. Da. Qani? O, yaxshi. Qani brat? Voy! Rahmat. Kelishib olgan, bitta lavashga kelishib olgan bular. Mayli, 1-0. Bu endi o'zbek bloger jamoasi. Farhod degan jamoa. Yaxshi. Bo'ldi, ikkita odam tepdi. Murodov 13 ekanlar. Voy, krasavchik! Oxirgi yoki? Oxirgi. Ha. Bular bloger emas, lekin tepish qaraylar. Если ты первый, ты первый. Johnny Depp'si. Qani Naruto uzumaki. Rachel Nevada at 6:30. Reporting live. Qani? This is Copton, idiot. This is Naruto. Çekil. Voy. Yaxshi. Hisob 2-0. 2-0 sizlar yetasizlar. Hat-trick yo'llari bilan qalbimdan ko'raman. Basqinlar yeta o'zbekim ko'nglidan joy ololmaysan senlar.
Voy, razgon yomon. Voy! Sizlar unaqa bo'lasiz, nima o'ylaysiz? Biz 4 ta bo'lganmiz. Da. Ikkinchida, aha. Ketdi. Voy, молодец! Blogerlar tepdi, endi salin fora berib qo'yinglar, xatalo. Voy, молодец, молодец. Ikkinchisi. Yaxshi. O, давно у нас не был. Что там, Карен? А, да. 10 килограмм. Почему так часто пропадаешь? Почему так часто пропадаешь? Давай, Карен. Ой, блестяще! Ну, коррект. Карен, вторая попытка. Да. А он что, за вас играет? Не изменять. Ой, блин! Нормально, да, Карен? Афганский букет. На завтрак афганский букет. Что дальше, сука? Сюда нафиг! Тыгнынч. Ой, молодец! На. Bitti. Ur, tur. Voy, Berlin! Voy! Yaxshi! Tebrat qaytarardilar lekin. Bo'ldimi, to'g'ri? Ketdi. Ketdi zoga. Telefonni yo'qmi? Voy! Вообще молодец. Fahod, ikkinchisi mana. Yana shuni uchib bering. Ha, bobraga chiqing. Hey! Voy! Hisob necha? Bu biladi blogerligini qaranglar. Sekin shunaqa kelishadi birga. Yo'q, rostdan ham. Shunaqa sekin kelishadi. Pagva. Kimni oldi? Baratani. Polni Toshkentda bor. Kichkinaroq oldiradan boshladim. Ha, xo'p, mayli. Sizga mayli. Yo, bo'ldi, jamlaqa yaqin emas. Все, bo'ldi. Vaqt qo'pol chiqyapti-ku. Yo, bartarashaq chiqadi. Bo'ldi. Voy! Nima bu? Neymar! O'zbek bloger jamoa. Oy! Nima bu? Не, окей, случайно. Окей, рахмат. Bobur aka! Easy. Ketdi aka. Qani, og'irgisi. Nima bu? Bobur aka. Yaxshi! Mujik! Ular 4 taliga biz 5 tamiz, 2 ta birga bir tepada. Ketdi. Ikkinchisi. Ochinglar kamera. Я первый. Label Boys jamoasi. Как в пабге говорю, Оля, общий чат. Меня слышно? Давай, Валата.
Voy. Voy. Otib qo'ydi-ku. Hola, ketdi. Меня слышно, я знаю. PlayStation qo'rdi bu. Nima dod to'ga bu? Nima bor? Boshqa o'yinmi? Kelmas ekan. Без набрал. Ketdi mana. Pablo, давай. Karim. Yozarlar. Yozarlar. Karim, shu tarafa bitka. Ketdi. Qanchaga o'tib qo'ymayman yana. Oy. Aha. Oy, easy, вообще easy. Ketdi. Whoa, nice. Ket sroch. Voy, bile. Radar chiqmadi. Voy, красавчик, молодец. Xo'p, bolalar sizlar o'ylayotgan bo'lsanglar, nima ular 4 ta, a biz 5 ta. Bolalar yutqizgan baribir ham naказание bo'lmaydi, jazo yo'q. Naborot yaxshilik qilamiz. Kutilmagan voqea bo'ldi. Alixonov Timur formasiz keldilar, futbol o'ynayman dedilar, o'shaning uchun 4 ga 5 bo'lib qoldi. Ketdi, penalti Farhod boshlayapti. Ular tetmaydi. Ular kim o'zi? Mana bu bolalar yodinglar. Ana bitta bratga qarshi o'ynamayapmiz. O'tdi. Yaxshi. Ketdi Farhod. Yaxshi. Nima bu? Ber qo'ydim goldan keyin. Просто boshqa radminga boribmiz. Bu golni ko'rgan Zayniddin Zidanning tomi ketib qolibdi emish. Stil radmi, stil. Mana o'y. Yaxshi. Yo'q, qarshi o'shsan. Tayyormisiz? Yo'q, tayyor, menga qara, shoshma. Bu ham tepa. Voy bola. Nima bu? Tenta press. Sen tortganiga chidolmadim. O'zbekistondan. To'g'rimi? Ketdi oga. Bor. Hozir bo'lib. Oy, сработало. Naqtiring. Shu tapasini ekansiz. Ikki oxirgisi oga. Cha, boya. Ikkita gol qoldi. Yana. Oshni birga o'tirganmisizlar deyman-da. Bitta partida o'tirganmiz, okey. Voy. Penalti boshlaganda. Yaxshi. Navay. Like, rебят, молодцы. Biz 5 ta bo'lgani uchun yana 2 marta tepsa, mayli, xo'p, sizlarga. Sağ qoldi Bobur aka. Yaxshi. Voy!
Olle ko'ryapsizlar? Boys. Label boys. Don't leave me. Mana $100 label boys berdi senlarga. Nima berdi? Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Давай. Bo'ldimi? Yaxshi. Qani? Готов? Ey, ettiribdi. Voy! Ey, bo'ldi. Nech pul berishgan ayting. Как это называется? Rabona. Рабон, вообще рабон. Я не умею, да, я понял. Ketdi. Живот назад. Гол. Последний-то. Только дай знать, где ты находишься. Tugadi! Ay! Turgilari ham kelmadi. Mana gol, mana. Yaxshi-ku. Bu bizning davrimiz. Yoshlarning davri. Yaxshi! Oxirgacha uray. Hammaga rahmat. Bularga rahmat kelganingizga. Sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Yoqdimi sizlarga? Albatta. Eng zo'r o'zbek Taklif uchun katta rahmat. Do'stlar, bugungi ko'rsatuvimizni 4 misra she'r bilan yakunlamoqchimiz. Kuy avjida uzilmasin tor, she'r yarmicha sinmasin qalam, yashab bo'lmay umrini zinhor, bu dunyodan ketmasin odam, lab tekkanda to'kilmasin. Rahmat bolalar. Hammamiz birga qiynalgan oilaga borib oziq-ovqat. Eng yaxshi ko'rgan joyimiz, eng yaxshi ko'rgan joyimiz. Ketdik, bolalar. Bekorga bu ishni qilmaymiz, hammasida ma'no bor. Farhodjon xizmatda gap yo'q. O'tgan yili taxminan menda 4 mingta podpiska bor edi. Label Boys'da ham o'sha payt 4 mingta edi. Bular Instagramni hozir tashlab YouTube'ga o'tib ketishgan. O'sha paytda biz kollaboratsiya qilib, ayrim bir sabablarga ko'ra Instagramga qo'ya olmadi u. Lekin bugun yo kecha tanishganimiz yo'q. 1 yildan beri bu bolalar bilan biz do'stimiz, har doim aloqamiz bor. Bular bizga bularga qo'limizdan kelgancha xudo xolasa hali hammasi kelajakda zo'r bo'ladi. Endi 2030-yilga salom yo'llayman men hozir keyinchalik ko'rish uchun. 2030-yilda xudo xolasa wow bo'lgan bo'ladi hammamiz. Men yoshligimni o'zimga ana qilib qo'y, o'zimni taxlayib qo'yib. Mana xudo xolasa beraveramiz. Endi odamlarni kimga berayotgan odamimizni ko'rsatmaymiz, endi noqulay bo'lmas uchun. Главное shu, men Trolluzga rahmat, shunaqa botlar yaratishibdi. Bu bekorga emas. Umid aka kattakon rahmat sizga. Videoni yuboringlar Umid akaga. Ha, hozir tarqatamiz va yaxshiliklar qilinglar. Juda ham ko'p odam hozir muhtoj produktlarga, dorilarga. Bor iloji bormi, sразу yaxshilik qilinglar. Yaxshilik qoladi, dori. To'ppa-to'g'ri. Mana bolalar. Kirasizlar, shunday chiqadi. Tashlaysizlar, yaqinlar. Hammaga rahmat kattakon. Podpisatsiya qilinglar, kanalga like qo'yinglar, обязательно o'rtog'iligiga yuboringlar. Sizning fikringiz aka? Juda ham bir boshqacha yo'nalish, to'g'risini aytganda, bu YouTube'da hali O'zbekistonda bunaqa blogerlar juda ham kam. Bu hali boshlanishi. O'zbekistonga YouTube keng kirib kelayotgan payt endi boshlagan bolalar bular hammasi. Instagramga shunaqa qilishgan, xudo xolasa hammasi. Xizmatdamiz. Hammaga rahmat kattakon. Обязательно podpisatsiya qilinglar, like qo'yinglar. Keyingi videogacha uchrashguncha. Rahmat. Tugadi.